assalomu alaykum hurmatli e, youtube kanalimiz kuzatuvchilari kamina har doimgidek jahongir ahmadov yana sizlar bilan birgalikda va bugun ajoyib bo'lgan metodikani sizga o'rgatmoqchiman oh, bilasiz youtube kanalimda metodikalar juda ham ko'p ya'ni ruxsat xati metodikasi qurbaqa metodikasi pomidor metodikasi ha nomlari ham bir biridan antiqa mana shu uslublarni agarda siz bilishni xohlasangiz agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz youtube kanalimizni boshdan oxirgacha kuzating va bugun ham sizga berib boradigan metodikam juda ham zo'r va ajoyib uslublardan biri bu metodikani muallifi luiza hey hisoblanadi ha aytishingiz mumkin sen bu metodikani mana shu uh, luiza xeydan olib bizga o'rgatyapsan o'zingda yo'qmi deb azizlar bu dunyoda bilim olinadi kimdandir ustozlardan olinadi shogirdlarga keladi shogirdlar esa boshqalarga ulashadi mana shunday qilib bilim berib boriladi nimaga bu gaplarni aytyapman sababi youtubedagi izohlardan birida kanalimizni kuzatuvchisi sen faqat kitoblardan o'qib olib gapiryapsan yoki qayoqdandir qaysidir gaplarni olib gapiryapsan deb bizga negativ fikrlarni bildirdi ha kitobdan ham olamiz mavzularni hayotdan ham olamiz insonlarni kuzatishdan ham olamiz bu yomon narsa emas ya'ni yoki qandaydir jinoyat ham emas bu shunchaki insonlarga manfaatli bo'lgan ilmni biz manbalardan olamiz manba esa bu kitoblar ustozlar insonlar hayotimizdagi voqealar va natijalar hisoblanadi bo'ldi mana shunaqa jarayon demak ko'zgu amaliyoti bugun sizga aytadiganim luiza hey juda ham ardoqlagan juda ham ko'p marotaba mana shu metodikani maqtaganligi tufayli ham sizga ushbu uslubni o'rgatmoqchiman xo'sh keling oldin gaplashib olaylik insonlarda o'ziga nisbatan ishonch past qo'rquv negativ ikkilanish odamlar nima derdi odamlar nima derkin degan fikrlar juda ham ko'p ongida o'rnashib olgan bu insonlarimizda juda ham ko'p mana shunaqa fikrlar qarashlar endi hozir sizga beradigan o'sha ko'zgu amaliyotimiz mana shu jarayonlarni oldini olishga qaratilgan deylik sizda o'zingizga nisbatan ishonchsizlik ikkilanish holatlari paydo bo'lyaptimi demak mana shu jarayonlarni yo'qotishni eng zo'r uslubi ham ko'zgu amaliyoti hisoblanadi xo'sh bu amaliyotni qanday qilish kerak har birimizni uyimizda katta tosh toshoyna bor ya'niki o'sha tosh oynaga qarab biz o'zimizni chiroyimizni to'g'irlab olamiz kiyimlarimizga qarab olamiz sochimizga qaraymiz yuzimizga qaraymiz xullas pardoz andoz ishlari ayollar uchun mana shunaqa tosh oynani yoniga kelasiz har kuni ertalab bajariladi bu amaliyot va o'zingizda qanday bloklarni sezdingiz qanday negativlar bor hayotingizda ishonchsizlikmi bo'ldi ishonchsizlik bo'yicha affirmatsiyalarni tayyorlaysiz ikkilanishmi bo'ldi qo'rquvmi bo'ldi yoki shubhalar bormi gumonlar bormi mana shular bo'yicha affirmatsiyalarni tayyorlaysiz affirmatsiya degani ta'kid ya'ni ijobiy so'zlar ijobiy so'zdan tashkil topgan birikmalar desak ham mubolag'a bo'lmaydi masalan tosh toshoynani yoniga kelasizda men har lahza sayin yanada o'ziga ishongan insonga aylanib boryapman men o'zimni juda yaxshi ko'raman menga o'zim yoqadi mana shunday qilib ko'zgu amaliyotini bajarasiz va bu ko'zgu amaliyotini doimiy tarzda bajarish tavsiya etiladi bir kun bajarib qo'yib ertasi kuni voy ustoz o'rgatgandingiz lekin menda natija bo'lmadi natija bo'ladi sabr qilish kerak faqat siz dalaga borib yerga ishlov berib kartoshkani urug'ini ekib bir kundan keyin yoki ikki kundan keyin natija olmaysiz-ku. ma'lum bir vaqt kerak o'sha kartoshkani urug'i hosilga kirguniga qadar xuddi shunaqa sizda ham natija bo'lishiga qadar vaqt kerak agar mana shu vaqtdan sabr qilmasangiz mana shu vaqtdan unumli foydalanmasangiz umuman natija bo'lmaydi har kuni o'zingizni muammoyingizni teskarisini aytasiz ya'ni teskarisi deganda qanaqa deylik sizda qo'rquv bo'layotgan bo'lsa men yanada o'ziga ishongan insonga aylanib boryapman men yanada jasur insonga aylanib boryapman men o'zimni juda ham yaxshi ko'raman deb mana shu ijobiy so'zlarni o'zingizni manzilingizga tomon oynaga qarab aytasiz va mana shu so'zlarni aytib bo'lganingizdan keyin butun a'zolaringiz uchun butun hayotingiz uchun minnatdorchilik keltiring ya'ni oynaga qarab turib shukronalik keltiring o'zingizga ya'ni allohni berayotgan ne'matlariga alloh uchun shukronalik keltiring va mana shu amaliyotni qayta qayta qilish asosida siz ijobiy zariyatlar bilan zariyatlanasiz. qalbingiz ijobiylashadi negativlar sizdan yo'qoladi mazza qilib mana shu hayotingizni o'zgartirasiz ko'pchilik aytishi mumkin bu safsata narsa odamlar uh, kuladiku yoki g'alati narsa ekan kulgim qistayapti deyishingiz mumkin ha boshida siz uchun bu jarayonlar g'alatidek tuyuladi qandaydir uh, bir kulgili jarayondek bo'lib sizga seziladi ammo lekin biroq sekin astalik bilan hayotingiz o'zgarishni boshlagandan keyin o'zingiz ham hayratdan yoqa ushlaysiz yana takrorlayman uh, izohlarda ko'plab metodikalarni berganimdan keyin insonlar yozyaptida ya'ni kim bu qanday qilinadi necha marta qilinadi azizlar eshiting videolarni videoni ichida muntazam tarzda a nuqtadan b nuqtagacha ipidan ignasigacha tushuntirib o'taman lekin ayrimlar bir marta eshitadida bo'ldi u eshitganda ham hayollari o'y fikrlari boshqa yoqda bo'ladi yaxshilab diqqat bilan eshitsangiz hamma ma'lumotlar mana shu videoda jamlangan ko'zgu amaliyoti kelasiz ko'zguni yoniga tosh oynani yoniga va butun o'zingizdagi qobiliyatlarni tan olishni boshlaysiz men yanada o'ziga ishongan insonga aylanib boryapman men yanada kuchli insonga aylanib boryapman men o'zimni baxtli insondek his qilyapman menda hammasi zo'r mening ishlarim borgan sari zo'r bo'lib ketyapti men yanada o'ziga ishongan insonman men yanada ko'plab daromadlarni topyapman mening daromadim borgan sari oshib boryapti mana shu amaliyotlarni mana shu so'zlarni takrorlab bo'lgandan keyin alloh uchun shukronalik keltirasiz ya'ni Alloh sizga bergan ne'matlar uchun Allohim mana shu ne'matni berganing uchun minnatdorman Allohim mana shunday sog'lom tanani berganing uchun o'zingga shukr, minnatdorman rahmat senga deb ichingizdagi barcha ijobiy so'zlarni aytishni boshlaysiz va pozitivga sozlanasiz mana shu pozitivga sozlanganingizdan keyin bilasizmi nima bo'ladi sekin asta emotsiyalar o'zgaradi hissiyotlar o'zgaradi va o'sha negativ zaryadlardan forig' bo'lasiz hamda negativ zaryadlardan forig' bo'lganingizdan keyin hayotingiz ham yaxshi tarafga o'zgarishni boshlaydi va bu metodikani bajargan insonlarda quyidagicha natijalar bo'lgan ayrimlar masalan saratondan xastalangan bo'lsa uh, davolanayotgan bo'lsa mana shu saraton kasalligi bartaraf etilgan va mana shu metodika orqali katta pullarga ochilgan insonlar ham oramizda yo'q emas demak sizda ham mana shunaqa imkoniyat bor bu imkoniyatdan foydalanish uchun bugunoq amaliyotlarga kirishing buguncha aytadigan ma'lumotlarim shulardan iborat edi agarda sizga yana qisqa 1 daqiqalik ajoyib darsliklar kerak bo'ladigan bo'lsa mana shu video davomida bizni instagram tarmog'imizdagi o'sha akkauntimiz ham e'lon qilindi mana shu instagramimizga ham ulanib oling. instagramda bundan ham qiziq bo'lgan uslublarni metodikalarni sizga taqdim etamiz va eng qizig'i bir daqiqa ichida siz mana bu yerda o'n daqiqalik metodikani eshitib o'rganayotgan bo'lsangiz instagramda bir daqiqani ichida o'rganishingiz mumkin bo'ladi kamina xodimingiz jahongir ahmadov bo'ldi layk like bosishni unutmang mana shu videoga agar yoqsa yoqmasa <laughs> dizlayk bossangiz ham bo'ladi va o'z fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring va yana qaysi mavzularda sizga ajoyib uslublarni o'rgatishimizni xohlasangiz u bu, bu borada ham fikrlaringizni kutib qolamiz hozircha xayr omad siz va bizni aslo tark etmasin salomat bo'ling